Eshitmadingizmi? Bo'lmagan gap. Nega bo'lmagan gap? Butun O'zbekistonda bu virus shovshuv, hamma qo'rqyapti hozir. Shovshuv vahima qilishaveradi. Siz qo'rqmayapsiz? Yo'q, Alloh o'zi asrasin. Koronavirus haqida eshitgansizmi? Aha. Eshitganmiz. Bu virus haqida nimalar bilasiz o'zi? Qanchalik xavfli? Unaqa jahl shunchaga ega emasmiz. Ko'ramiz, har xil gaplar tarqalyapti, lekin bizgacha yetib kelgan deb o'ylamaymiz. Yaxshigina ehtiyot choralarini ko'rishyapti bizada. O'zingizcha qanaqa ehtiyot choralar ko'ryapsiz? Bolalarimizga maska taqib yurishibdi polni, maktab, bog'chalarda o'zimiz ham aniq aholi gavjum joylarda maskada yurishga harakat qilyapmiz, ishxonalarda. Koronavirus eshitdi, boshqa davlatlarda bir g'alati bir nomlar bilan aytishyapti, u bizga o'zbeklarga asosan kerak emas. Kasallik xudo xolisi bizani. Qanaqa ma'noda kerak emas? Bizani o'zbeklarimiz shunaqaki mehnatkash, bizani organizmimizga, bizani millatimizga bu kasalliklar yarashmaydi ham, urib ham o'tolmaydi. Ya'ni o'zbeklarga bu kasallik yuqmaydi. Yo'q, yuqmaydi, xudo xolasa. Men shunaqa deb o'ylayman. Chunki o'zbek eng oxirgi yangi millat. Bizani o'zbek millatimizga baqvat. Siz yashaydigan mahallada yoki kvartalda mana shu virusdan saqlanish yo'llari targ'ibot qilinmoqdami? Qilinmoqda. Qanaqa yo'llar? Nimalarni o'rgatishyapti? Endi o'rgatganda o'sha chet elga chiqib kelgan fuqarolar bo'lsa, o'shalar bilan anaqa qilmanglar. Bilmasam ja uncha anaqasini yo'q, lekin hali unaqaga bo'lmadi deb o'ylayman. Chunki bizda oldini olishadi vaqtli erta. Koronavirus haqida eshitganmi? Qanaqa virus? Qanaqa ma'lumot egasiz bu kasallik haqida? Qanaqa ma'lumotligi shu Xitoydagilar yomon hayvonlarni, hasharotlarni yeykan, o'shanda yuqqan deb o'ylayman. Yomon hasharot hayvonlardan. Bu virus O'zbekistonga kirib kelishidan qanchalik qo'rqasiz? Yoki qo'rqmaysiz? Endi Alloh deymiz, Alloh desak, Xudo xolasa, kalmani aytib yursak, Alloh asraydi. Bu virus sizni qanchalik xavotirga solmoqda? Men umuman xavotirga solayotgan joyi yo'q. Nega? Biz tog'da turamiz, tog' odamlari kasal bo'lmaydi-ku. O'zbekiston yaqinda Xitoydagi fuqarolarni qaytarib olib keldi. Bu to'g'ri qaror bo'ldi deb o'ylaysizmi? Endi bilmasam to'g'ri qaror emanimcha. Bu yerdagi o'zimizning yurtdoshlar ham kasal bo'lish kerak emas-ku. Ular virus olib kelsa-chi O'zbekistonga? Shu yotaman sal xavfliroq lekin. Bu virusdan saqlanish yo'llarini bilasizmi? Yo'q, to'g'risida ma'lumotim yo'q lekin. Biror joyda o'qimadingizmi, biror joyda ko'rmadingizmi qanaqa saqlanish mumkinligi? Ko'rib turibmiz, endi saqlanishni eshitmadingiz-da, maska taqib qilish kerak bo'lsa kerak menimcha, maskalar taqib. Nega hozir maska taqmagansiz? Men o'zim kasal emasman, sog'man, xudoga shukr, kerakmiz menga maska. Lekin kasallik millat tanlamaydi degan gap bor. Har ehtimol qarshi qanaqadir ehtiyot choralarini ko'ryapsizmi? Ehtiyot chora shu isiriq tutatib turibmiz, boshqa nima qilamiz? Isiriq bu virusdan saqlaydi deb o'ylaysiz? Ha, shunaqa deb o'ylayman. Sababda endi ozgina bo'lsa. Bu virusdan qanaqa saqlanish haqida targ'ibot ishlariga hech ko'zingiz tushdimi ko'chalarda? Endi og'izga maska taqilyapti. Ba'zi birlar, tashkilotlar, maktablar shu endi bizlar ham asta-sekin taqishga harakat qilsak bo'ladi. Keyin kech bo'lib, Alloh asrasin. Oilam bor, Alloh. Kech bo'ladi, kech bo'lmaydimi deysiz, lekin u kirib kelishi kirmasini bitta ikkitaga yuqsa, hamma keyin taqish boshlaydi-da. Uncha ko'p emas, hali O'zbekistonimizga endi tarqalib turibdi-yu, lekin odamlar shubha hali olib. O'zbekistonga tarqagan? Yo, O'zbekistonga emas, endi odamlar eshitib, sal ozgina sarosimaga tushib qolgan. Siz qanchalik sarosimadasiz? Men uncha hali nima qilganim yo'q, lekin ishonganim ham yo'q hali. Kasallik tarqaganiga mavjudligiga ishonmaysizmi? Yo'q, endi Xitoyga tarqaganiga ishonaman, lekin O'zbekistonga tarqaganiga ishonmayman. Ishonmasangiz ham qanaqadir ehtiyot choralarini ko'ryapsizmi? Har ehtimol qarshi. Ha, ko'rib turibmiz. Qanaqa? Ha, shu maska taqishga harakat qilyapmiz. Taqmayapsiz? Bo'lsa taqamanda. Maska yo'qmi? Maska topilmayapti. Nega? Yo'q deyapti-ku. Bizlar qiziqqanimiz yo'q, taqamiz deb. O'zi ishonganimiz yo'qda. Eshitdim, hamma vohmada, lekin
Xudo xolasa bizani O'zbekistonga hech narsa qilmaydi. Hamma o'zini ehtiyotini qilib yursa, xudo xolasa hammasi joyida bo'ladi. O'zingiz qanday ehtiyot choralarini ko'ryapsiz? Masalan, bolalar maskada, bolalar maktabda hammasi hamma narsani bilib, chetdan kelgan narsalarni yeyishmayapti. Kirishki kerak emas narsalarni. Faqat uyda, uy sharoitida qilgan har xil taomlarni yeyishyapti. Yomon virus. Siz bundan qo'rqyapsizmi hozir koronavirusdan? Yuqib qolishidan, tarqashidan? Ha, qo'rqyapman. Bu virusdan saqlanish yo'llarini bilasizmi? Ya, maska taqish kerak-da. Lekin taqmagansiz. Yo'q, bugun qolib ketdi uyda. Taqqanman, uyda qolib ketdi. Bu virus sizni qanchalik xavotirga tushirdi? Xavotirga tushiradi, ko'rgandan keyin bor-ku. Xavotirga tushdi. To'g'risi chuqur bilmayman. Bilmayman, yo'q, chuqur bilmayman. Bu virus O'zbekistonning tarqashidan qo'rqyapsizmi hozir? Yo'q, qo'rqmayman. Nega? Chunki Alloh bar, Alloh o'zi asraydi. Shu nima qilyapsiz hozir bu virusdan saqlanish uchun? Oilada. Oilada tez-tez limon choyi, chesnoklar ana qilib turibmiz, chesnoklar piyoz shu qoqirim qilib ichirib turibman. Bolalarimdan qo'rqaman ko'proq. Ki kirib kelishiga qarshiman. Ehtiyot choralarini ko'rishni olayman. Shu mana O'zbekiston yaqinda Xitoyda bo'lgan o'zbekistonlik fuqarolarni qaytarib olib keldi O'zbekistonga. Bu to'g'ri bo'ldi deb o'ylaysizmi? Ha, albatta, doktordan o'tgan holat edi. Assalomu alaykum. Savol so'rasam maylimi? Mayli. Koronavirus haqida eshitdingizmi? Eshitganman, ko'rganim yo'q. Virus ko'rib bo'lmaydi lekin. Men ham ko'rganim yo'q-da. Bu kasallikdan qanchalik qo'rqyapsiz? Maqsadga bormayman, uka, qo'rqmayman. O'zbekistonning tarqashidan qo'rqmaysizmi? Ha, tarqashdan qo'rqyapman. Nega, lekin Xudoga bormayman-da. O'zbekistonga kirib kelsa-chi bu virus? Endi Xudo buyurgani bo'ladi-ku.